Assalomu alaykum, futbol xlosmantari. E'tiboringiz markazda futbol dunyosi hamda dunyo futboli ro'y bergan eng so'nggi yangiliklar bilan Real futbol kanali. Ayni paytda mana shu roligimizga like bosayotgan barcha obunachilarimizga yana bir bor o'z minnatdorchiligimni bildirib qolaman. Ekran oldiga yaxshilab joylashib oling, like bosishni unutmang. Bugungi dasturimizni boshladik. Angliya Premier Ligasi Arsenal MU'ni mag'lub etib 4-chi o'ringa ko'tarildi. Angliya Premier Ligasining 34-chi turning markaziy uchrashuvi Londonda o'tdi. Arsenal Emirates stadionida azaliy raqibi va hozirda Yevropa Chempionlar Ligasi yo'llanmasi uchun kurash olib borayotgan asosiy raqobatchilardan biri Manchester Unitedga qarshi saf tortdi. Uchrashuvning 3-chi daqiqasiyoq Varan hamda Telesning xatosidan keyin Tavares hisobni ochgan bo'lsa, 32-chi daqiqada Saka penaltidan farqni 2-taga oshirdi. 2-0. 34-chi daqiqada Cristiano katta sahnaga chiqib farqni qisqartirdi. Bu Ronaldoning APL joriy mavsumdagi 16-chi goli, turnir tarixidagi esa 100-chi golga aylandi. Uchrashuvning kulminatsion voqeasi 57-chi daqiqada yuz berdi. Mezbonlar darvozasi tomon belgilangan penaltini Bruno Fernandesh darvozaga yo'llay olmadi. Top ustunga tegib, maydonni tark etdi. Portugaliyalik yarim himoyachi joriy mavsumda 2 ta penaltidan ham gol ura olmadi. 70-chi daqiqada esa Jaka o'yin taqdiriga nuqta qo'ydi. Uning jarima maydon tashqarisidan yo'llagan zarbasi Dehe darvozasidan o'rin oldi. 3-1. Shu tariqa Arsenal 60 ochko bilan 4-chi o'ringa ko'tarildi. MU esa elektron ochko bilan 6-chi o'rinda qolib, Yevropa Chempionlar Ligasi yo'llanmasi uchun kurashish imkoniyatini deyarli yo'qotdi. 5-chi o'rindagi Tottenham hisobida 57 ochko mavjud. Xavi Barsada Messisiz davr boshlandi. Barcelona bosh murabbiyi Xavi klubning titullar uchun kurashish haqida gapirdi. Barcelonadagi vaziyat ilmiy fantastik kitoblar voqealariga o'xshaydi. Futbolchilar yetishmagan paytda klubda katta qiyinchiliklar kuzatildi. Noyabrdagi turnir jadvali holati shuning natijasi edi. Tushunishimiz kerakki, endi klubda Messisiz davr boshlandi. Shuning uchun endi biroz sabr qilishimiz kerak. Hozir biz titullar yutadigan holatda emasmiz, lekin biz kuchayishimiz va aql bilan o'yin o'tkazishimiz kerak. Taxminlarga berilmaslikka, voqealarga real ko'z bilan qarashimiz kerak, deydi Xavi. Istadimdamiz Kataloniyaliklar kelgusi uchrashuvni La Liga doirasida o'z uyida Rayo Vallecanoga qarshi o'tkazadi. O'yin ertaga 24-aprel Toshkent vaqti bilan 23:59 da start oladi. Istadimiz kommentariyda yozilgan omad silkasi orqali o'z omadingizni sinab ko'ring. Real Foot sehrli so'zini kiritib, 100 dollargacha bonusga ega bo'ling. Real Football sizga omad tilaydi. Rangnick Pogba MU bilan shartnomani uzaytirmasligini tasdiqladi. Manchester Unitedni boshqarayotgan 63 yoshli germaniyalik mutaxassis Ralf Rangnick jamoa yarim himoyachisi Paul Pogbaning kelajagi haqida fikr bildirdi. Hozirgi vaziyatga ko'ra Pogba Manchester United bilan shartnomasini uzaytirmaydi. Katta ehtimol bilan u keyingi mavsumda bu yerda bo'lmaydi, deya Rangnickning so'zlaridan iqtibos keltiradi jurnalist Fabrizio Romano. Eslatamiz, Pogba 2016 yilda 100 million yevro evaziga Juventusdan MU'ga o'tgan edi. 29 yoshli Xabek bu mavsum APLda 20 o'yinda maydonga tushib, bitta gol urdi va 9 golli uzatmani amalga oshirdi. Uning mankunaliklar bilan shartnomasi shu yilning 30-iyunida yakuniga yetadi. Di Mariyaga 4 ta gol urib da'vogar. Yarim himoyachi Angel Di Mariyaga da'vogarlar ma'lum bo'ldi. Avvalroq argentinalik futbolchi yozda erkin agent sifatida PSJni tark etish haqida xabar berilgandi. Tai Sporting yozda 34 yoshli vingerga Juventus, Barcelona va Atletico klublari qiziqmoqda. Qolaversa, Angel uchun Yevropadagi yana bir variant sobiq jamoasi Benfica. U Yevropadagi faoliyatini aynan Portugaliya jamoasida boshlagan va 2007-2010 yillar oralig'ida 119 ta o'yin o'tkazgan. Ispan nashri Rudigerning Realga o'tishi haqidagi xabarni tasdiqladi. Chelsea futbolchisi Antonio Rudiger kelgusi mavsumni Real tarkibida boshlashga yaqin. Avvalroq insider Gianluca Di Marisa germaniyalik futbolchining qirolli klubi bilan kelishuvga yaqinligini e'lon qilgandi. Ispaniyaning AS nashri esa tomonlar o'rtasida kelishuvga erishilgani va 29 yoshli futbolchi kelgusi mavsumda Madridda boshlashini ma'lum qildi. Ma'lumot uchun, Rudigerning aristokratlar bilan amaldagi shartnomasi joriy yilning 30-iyunida o'z yakuniga yetadi va u Realga erkin agent sifatida o'tadi. Modrich rozi bo'ldi.
Xorvatiyalik yaran himoyachi Luka Modrich Real bilan shartnomasini 2023-yilning iyunigacha uzaytirishga kelishib oldi deya xabar beradi Fabrizio Romano. Manbaning ta'kidlashicha har ikki tomon ham hamkorlikni davom ettirishdan manfaatdor va ular kelishuvining so'nggi tafsilotlarini hal qilishlari kerak. Eslatib o'tamiz, Modrichning Madrid klubi bilan amaldagi shartnomasi 2022-yilning 30-iyuniga qadar tuzilgan. Bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan futbol yangiliklarimiz shulardan iborat edi. Video yoqqan bo'lsa, like bosishni unutmang, kanalimizga albatta obuna bo'ling. Xayr, salomat bo'ling.